Hammaga salom. Bugun sizlar bilan uchburchak ro'molni to'qishni o'rganamiz. Uchburchak ro'molni qanaqa to'qilishini ko'rsatib beraman. Bu eng oddiy uchburchak ro'mollardan biri. Birinchi sxema bilan chizib ko'rsataman. Sxema tushunadiganlar buni tushunadi nimaligini. Shunchaki oddiy qog'ozga chizib ko'rsatdim. Kompyuterda chiqara olmadim. Uzr. Xo'sh, birinchi nima qilamiz? Mana 4 ta zanjir olamiz va bu 4 ta zanjirimizdan 3 ta tepaga birlashtirib, 3 ta zanjir tepaga ko'tarlamiz va xuddi shu zanjirimiz boshiga 2 ta nakid to'qib olamiz va 2 ta zanjir olib, yana 3 ta zanjir shu to'qilgan zanjir 3 ta nakid zanjirimiz orasiga to'qib olamiz va xuddi shu tarzda davom etiladi. Bu hozir qanaqa to'qilishini xosligi to'qib ham ko'rsatib beraman. Birinchi 4 ta zanjir olamiz mana. 1 2 3 4. Va bu zanjirlarimizni birlashtiramiz. Birlashtirib olganimizdan keyin xuddi shu yerdan zanjirimizdan 3 ta tepaga ko'tarlamiz. Mana 3 ta bo'ldi. Va zanjirlarimiz birlashtirilgan zanjirlarimiz orasiga mana nakid to'qib olamiz. 2 ta to'qiymiz. Shunda bizda 3 ta hosil bo'ldi mana. Ana endi 2 ta zanjir olamiz. Va yana nakid to'qiymiz. Nakid to'qib olamiz. Bizda umumiy 3 ta hosil bo'ladi. Mana. Birinchi qatorimiz tugadi. Endi ikkinchi qatorga aylantirib olamizda. O'tamiz. Yana 2 ta 3 ta nakid zanjir to'qib olamiz. 1 2 3. Shu zanjirimiz boshlangan joyidagi yana 2 ta nakid to'qib olamiz. Mana. Ko'ryapsizlarmi qatiga to'qotganim? İkinci nakidda men ham to'qib olaman. 3 ta hosil bo'ldi. 3 ta nakid. Bitta zanjir olamiz. Zanjir xohlasangiz olasizlar, xohlamasangiz olmaysizlar. Boshda adashib ketmaslik uchun o'rganib olishingiz uchun ham zanjir olsangiz bo'ladi. Men ipimga qarayman. Ipim qalin bo'lsa, zanjir olaman. Agar ipim o'rtacha qalinlikda yoki yuqoriroq bo'lsa, zanjir olmayman. Chunki yuqoriroq bo'lib qoladi, teshiklari katta-katta bo'lib qoladi. Mana. İkinci nimamizda mana nakid bizda 2 ta zanjirimizni orasiga to'qiladi endi. Bu bizani ro'molimizning o'rtasi hisoblanadi. Mana 3 ta nakid to'qib oldim. Yana 2 ta zanjir olaman. Xuddi shu yerga yana 3 ta to'qiladi. Nakid to'qib oldim. Mana. Bizda ro'molimiz o'rtasi hosil bo'yapti. Bitta zanjir olaman. Ana endi eng oxirgi mana to'qilgan 3 ta nakidlarimiz eng oxirgisini ustiga mana chiqilgan eng yuqoridagi zanjir ustiga o'sha yerga nakid to'qiladi. 3 ta nakid o'sha yerga to'qib olasizlar. Mana. Bizda uchburchak hosil bo'lish boshlandi. Keyingi qatorimizda ham xuddi shunaqa qilib to'qib olamiz. Nakid 3 ta zanjir olamiz. Mana. Kichik kirik chiqqan joyimizdan yana 2 ta nakid to'qiladi. Bitta zanjir olaman. Ana endi o'sha bitta zanjir olingan joyga to'qishda davom etamiz. 3 ta nakid to'qiladi. Mana. Shu teshiklarimiz orasiga to'qishda davom etib ketaverasizlar. Ko'paytirish bizda boshi bilgan bo'lsangiz, boshida beriladi. Ko'paytirish i o'rtada berilyapti, ko'paytirish hamda eng oxirida tugatirishda ko'paytirish beriladi. Shu ko'paytirishlar bilan ro'molingiz katta-katta bo'lib ketaveradi. O'zingizga kerakli uzunlikgacha ko'paytirib ketasizlar. Hozir yana 1-2 qator ko'rsatib to'qib beraman. Mana. Yana o'rtadagi zanjirimizga yetib kelganimizda ko'paytirish beriladi. Mana shu yerda ko'ryapsizlar, boshida 3 ta to'qotgan bo'lsam, bu yerda 3 ta, ya'ni 2 ta zanjir olib, xuddi shu yerga yana 3 ta to'qilyapti. Ko'paytirish shu yerda berilyapti. Mana, yana 2 ta zanjir oldim.
Yine xolagan rangilarda xolagan ipilarda to'qishingiz mumkin. Mana. Bitta olaman yana zanjir. Xuddi o'sha bitta zanjir olgan joyim orasiga kirib yana 3 tana ikki to'qiyman. Mana. Bitta. Mana. Eng oxiriga chiqqan 3-chi ustunni bizani eng ustiga to'qilyapti 3 tana ket. Turganingizdek bizda 3 burchak hosil bo'lib qoldi. Xuddi shu tarzda davom etasizlar. Hozir yana bir qator ko'rsatib beraman. Bu ro'mol odatda oddiy ipdan emas, travka ipimiz bor. O'sha travka ipimizdan qo'shib to'qiladi. 4 qator oddiy ip, 4 qator travka qo'shib, 4 qatordan keyin o'rnini almashtirib to'qisangiz juda ham chiroyli narsa chiqadi. Hozir buni ham ko'rsatib beraman. Mana 3 ta zanjir oldim. Xuddi shu tiga kirib, eng tagiga kirib 2 tane ayki to'qib olaman. Bitta zanjir olaman hamda orasiga to'qishda davom etamiz. Bitta zanjir va teshiklarimizga to'qishda davom etamiz. O'sha bitta zanjir olingan joyga to'qishda davom etsangiz ko'rib turgan bo'lsangiz, bizda uch burchagimiz qattiqlashib ketaveradi. Har bitta mana shu bitta zanjir olgan joyingizga to'qib ketaverasizlar. Ikkita olingan joyiga ikkita to'qiladi shundan aket. Uchtalikdan ikkita. Uchta to'qidim. 1, 2, 3. Ikkita olamiz. Va uchtadan aket to'qiladi yana. Bitta zanjir va yana naket. Hozir ko'rayotgan bo'lsangizlar, men kalta naketda sizlarga tushuntirish uchun to'qib berib ko'rsatyapman. Shunchaki, xolisingiz uzun naketda to'qishingiz ham mumkin. Ha, bitta. Eshikka kiriladi. Oxirida bitta, eng oxiriga kiriladi. Shu tarzda kerakli uzunlikgacha davom etishingiz mumkin. Ana endi sizlarga travka ipimiz ko'rsatib beraman. Travka ipdan qanaqa to'qiladi? Travka ip mana hamma biladigan ipimiz, mana xolagan rangilarda, xolagan rangilarda maslab mana mana qaramay to'qishingiz mumkin. Bizda o'sha ro'molni xolagan tarzilarda to'qib mana bizani ro'molimiz xolagan uzunlikda, xolagan o'lchamlarda to'qisangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana to'rt qator boshida to'qib olganman. To'rt qator to'qigan ekanman oddiy ipdan, i hamda travka ip ulaganman. To'rt qator travka, u yoqiga to'rt qator mana oddiy ip, to'rt qator travka, to'rt qator ip. O'zingizga kerakli uzunlikda to'qib bitirishingiz mumkin. Kerakli kattalikda, kerakli uzunlikda chiqadi. Shunda uch burchagimiz uch burchak bo'lib chiqaveradi. Mana mana bunaqasiga ko'payapti. Ko'paytirish ko'rgan bo'lsangiz, boshida, o'rtasida, ikkita chekkada ko'paytirish, mana o'rtasida beriladi, ikkita chekkada ko'paytirish beriladi. Shunda uch burchagingiz uch burchak bo'lib chiqadi. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Yana qanaqa ro'mollarni to'qilishini xohlasangiz, lichkamga yozinglar, imkon darajasida yana tushuntirib, to'qib ko'rsatib berishga harakat qilaman.